Yangi tahrirdagi reklama to'g'risidagi qonun kuchga kirdi. 53 ta moddadan iborat hujjatda reklama tayyorlanishidan tortib materialning hajmi, uni tarqatishgacha bo'lgan jarayonlar belgilab qo'yilgan. Masalan, 34-chi, 35-chi va 36-chi moddalarda dori vositalarini reklamasiga bog'liq holatlar va qat'iy talablar belgilangan. Oxirgi paytda ba'zi fuqarolar orasida telekanallarda dorilar reklamasi haddan ziyod ko'payib ketdi. Ushbu reklamalar uchun cheklovlar bormi degan fikrlar uchrayotgan edi. Haqiqatan ham kechki ko'ngilochar ko'rsatuvlar, kinofilmlar orasida turli xil dorilarning, ayniqsa biologik qo'shimcha vositalarning targ'iboti ko'paygan. Albatta, bularga nisbatan noroziliklar ham kuzatilgan. Bilmagan insonlar masalan, tashxis olmasdan turib ham o'sha dorini sotib olaveradi. Falonchi artist reklama qilyapti. Yaxshi ekan deb o'ylagan fikrga borishadi de. Televizorlarda ham har yarim soat, bir soatlarning orasida dorilarning reklamasiga ko'zimiz tushadi. Men o'zim ham o'sha televizordan ko'ra bir ikkita dorilarni o'zim olib, iste'mol qilib ko'rdim. Lekin hech qanaqa foyda ko'rmadim. Dorilar reklamasi to'g'ri chiqishi kerak. Har bir tadbirkor o'zini reklama qilish kerak tovarini. U endi o'zimizga zararini ham aytish kerakda. Agar jahon tajribasiga yuzlanadigan bo'lsak, masalan, Turkiyada bemorga shifokor tavsiyasisiz birorta dori berilmas ekan. Germaniyada esa mutaxassis retseptsiz dorixonada hatto aspirin sotilmaydi. Bizda-chi, dorixonalarda maxsus retsept asosida beriladigan dorilardan tashqari barcha dori-darmonlarni xarid qilishimiz mumkin. Shular inobatga olinib, kuni kecha kuchga kirgan reklama to'g'risidagi qonunda aynan dorilar reklamasiga oid alohida moddalar kiritildi. Mana shu qonunni, demak, 34-chi, 35-chi, 36-chi moddalarida aniq yangi bir normalar kiritildi. Bunda aniqli shaxslarni, demak, tashqi ko'rinishi tibbiyot shifokorning ko'rinishiga ega bo'lgan shaxslar tomonidan dori vositalarini reklama qilish qat'iy taqiqlab qo'yilyapti. Shuning bilan birgalikda 35-chi moddada, demak, biologik faol moddalar, demak, oziq-ovqat moddalariga qo'shuvchi biologik faol moddalarni, demak, reklamasiga ham taqiqlar qo'yilyapti. Tadqiqotlar, bugun xorijiy tajribalar aynan mana shu qonunda xuddi shunday qilib belgilab qo'yilishi, mana shu statistikada ham buni ko'rsatdiki, dunyoda o'sha mustaqil ravishda dori vositalaridan foydalanib o'zini o'zi davolanishda orqasidan o'lim ko'rsatkichi juda ham yuqori ko'rsatkichga ega ekanligi ham, demak, mana shu qonunda aynan mana shu normani qat'iy belgilab qo'yishga ham asos bo'ldi. Reklama to'g'risidagi qonunning 34-chi moddasida belgilanganidek, shifokor retsepti bo'yicha tarqatiladigan dori vositalari tarkibida giyohvandlik yoki psixotrop kuchli ta'sir qiluvchi moddalar mavjud bo'lgan dori vositalari hamda Sog'liqni saqlash vazirligida davlat ro'yxatidan o'tkazilmagan dori-darmonlarni reklama qilish taqiqlanadi. Shuningdek, reklama to'g'risidagi qonunchilikni buzganlik uchun ma'muriy javobgarlik ham belgilangan. Qonunning 47-chi moddasida 48 moddalarda aniq belgilab qo'yaptiki, demak, moliyaviy sanksiyalarni qo'llash, demak, reklama tarqatish sohasidagi munosabatlarni, tartiblarni buzsa, demak, vakolatli organ tomonidan moliyaviy sanksiyalar qo'llaniladi. Bu O'zbekiston Respublikasi Monopoliyaga qarshi kurash qo'mitasi huzuridagi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish agentligiga aynan mana shu vakolat berilyaptiki, buni nazorat qiladi. Gap salomatligimiz haqida borar ekan, o'zimiz ham loqayt bo'lmasligimiz, dori-darmonlarni faqat shifokor tavsiyasiga ko'ra qabul qilish maqsadga muvofiq.